Yer yuzida hammasi bo'lib taxminan 5620 bittadan ortiq til va shevalar mavjud bo'lib, shundan faqatgina 40 tasi og'zaki va yozma jihatdan mukammal shakllanib bo'lgan deb hisoblanadi. Shularning orasida o'zbek tili ham borligi quvonarli hol albatta. 21-oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun munosabati bilan Qarshi shahridagi 12-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida Sarchashmangdan sarxush dilim deb nomlangan tadbir bo'lib o'tdi. Unda maktabning rus tili sinflarida ta'lim olayotgan o'quvchilar tomonidan she'r, g'azal va sahnalashtirilgan badiiy chiqishlar namoyish etildi. 21-oktyabr o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan kun. Shu munosabat bilan o'zbek tili jonu dilim tadbiri o'tkazib kelinmoqda. Bu tadbirda asosan rusiy zabon o'quvchilari qatnashmoqdalar. Tadbirda Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashi vakillari, jurnalistlar va ushbu maktab o'quvchilari hamda o'qituvchilari ishtirok etishdi. Ma'lumot o'rnida shuni ta'kidlash joizki, ushbu ta'lim maskanida o'zbek va rus tili sinflari mavjud bo'lib, umumiy hisobda 105 nafar fidoi o'qituvchi 1600 nafardan ziyod o'quvchilarga dars berib kelmoqda. O'g'limga ham meni jonimdan o'tgan, qizimga qatralib qonimdan o'tgan. Turkiy tillarning katta oilasiga mansub bo'lgan o'zbek tilining tarixi xalqimizning ko'p asrlik orzu-umidlari, dardu armonlari, zafarlari bilan uzviy bog'liq. O'zbek tilining jozibasi momolarimizning allasi, maqomlarimiz, ertagu afsonalarimiz, roman va dostonlarimizning sehrli satrlarida, jilolli ohanglarida aks etgan. Qancha davomdan o'tdik, dashtiyobondan o'tdik. O'tdik baland pastlardan, yaxshi yomondan o'tdik. Sinashda bo'ldik do'stim, yurt qadrin bildik do'stim. Kamol berdi ozodlik, qudratga to'ldik do'stim. Tadbir so'ngida faol ishtirok etgan o'qituvchi va o'quvchilarga O'zbekiston Milliy tiklanish demokratik partiyasi viloyat kengashining esdalik sovg'alari taqdim etildi. Tarixga nazar solsak, buyuk ajdodlarimiz, ota-bobolarimiz aynan ona tilimiz orqali jahonga o'z so'zini aytgan, qadriyatlarimizga asos solganligiga guvoh bo'lamiz. Xulosa qilib aytganda, o'zbek tilini yaxshi ko'rish, uni ardoqlash bu millatni sevish va uni ardoqlash bilan teng.